بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مكة فتحة bunga nima sabab bo'ldi? Avvalgi darslarimizda aytib o'tdik. Hudaybiya sulhi tuzilganida Hudaybiya sulhining shartlaridan biri musulmonlar, ya'ni Quraysh bilan musulmonlar o'rtasida 10 yilga tinchlik sulhi tuzilganida. Sulh bor yo'g'i 2 yil davom etdi. 2 yildan keyin sulh buzildi. Va mana shu sulhning buzilishligi Makka fathiga sabab bo'ldi. Makka fathiga sabab bo'lgan ish bu ikkita qabila o'rtasida bo'lgan mushkula sabab bo'ldi. Banu Bakr va Xuzo'a qabilalari. Bu ikki qabila eskidan o'rtalarida adovat boradi. Qachon ikkala qabila bir-biri bilan jang qilib urussa, Banu Bakr doim yengilib qoladi. Banu Bakr qachon o'zini o'chini olishi uchun Xuzo'aga hujum qilar ekan, har safar yengilarida bir qancha o'lmagan kishilar ulardan o'lar edi. Xuzo'adan olmoqchi bo'lgan qasos o'ti kundan kunga kuchayib boradi. Endi Hudaybiya sulhi bitildi. Xuzo'a qabilasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xilfiga o'tdi. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tomonidan. Banu Bakr esa Quraysh xilfiga o'tdi. Demak, kim agar qaysi qabila bir ikkinchisiga hujum qilsa, musulmonlar Qurayshga yoki Quraysh musulmonga hujum qilgan deb e'tibor qilinadi. Hudaybiya sulhi bitildi. Urushlar to'xtadi, holat xotirjam bo'ldi. Xuzo'aliklar xotirjam bo'lib qolishdi. Chunki sulh bor, Banu Bakr ularga tajovuz qilmasligi aniq, qurolsiz xotirjam yashayotgan bo'lib qoldi. Xuzo'aliklar Makkaga kelib, Haram tashqarisiga to'xtab, mana shu joyga chodirlarni tikib, bemalol Makkaga kirib, ibodatlarni qilib chiqishadi. Banu Bakrliklar Xuzo'aliklarni xotirjam bo'lib qolganligini ko'rib, ularga hujum qilishmoqchi bo'lishdi. Ulardan qasoslarni olmoqchi bo'lishdi. Sulh borligiga qaramasdan. Banu Bakr sayyidi Nawfal ibn Muoviya Dayli Quraysh sayyidlarini oldiga kelib, "Men Xuzo'aliklarni xotirjam bo'lganligini ko'ryapman. Ulardan biz o'chimizni olmoqchimiz. Menga yordam beringlar." Ya'ni Hudaybiya sulhiga xiyonat qilishlikka Qurayshliklarni chaqirdi. Ularga maslahat qilganida aksar Quraysh sayyidlari uning bu talabiga javob bermadi. Lekin Safvon ibn Umayya, Ikrima ibn Abi Jahl o'xshagan kishilar ularga yordam berishga rozi bo'ldi. Suhayl ibn Amr Quraysh tomonidan kelib, shu sulhni yozgan Suhayl ibn Amr ham sulhni o'zi yozgan bo'lishiga qaramasdan ularga yordam berishga bu ham rozi bo'ldi. Rozi bo'lgan kishilardan ana shu sulh bitilayotganda Quraysh tomonidan guvoh bo'lib turgan kishilardan Huvaylid ibn Abdul Uzzo ham ana shunga xiyonatga yordam beradigan kishilardan bo'ldi. Demak, bu xiyonatda Quraysh ham ishtirok etyapti. Xullas, Banu Bakrdan bo'lgan, Banu Bakr qabilasidan bo'lgan bir to'p qurolli kishilar Xuzo'lik bir jamoani Haram tashqarisida turganligidan xabar topishdi. Mana aytdik, Xuzo'a qabilasidan bo'lgan odamlar Haram tashqarisiga chodir tikib, shu yerdan kirib ibodatni qilib qaytib ketishadi. Tunda Xuzo'liklar, bu Xuzo'liklar ichida musulmonlar ham bor edi, kofirlar ham bor edi. Chunki Hudaybiya sulhidan keyin Xuzo'a qabilasini bir qismi islomga kirgan edi. Bir qismi musulmon, qolganlari kofir. Bu jamoani ichida musulmon ham, kofir ham bor edi. Xuzo'liklar g'aflatda turar ekan musulmonlar, Xuzo'lik musulmonlar biri namozda, biri qiyomda, biri bir tilovatda turarkan, kutilmaganda tunda ularga hujum qilindi. Ochiq Hudaybiya sulhiga xiyonat qilindi. Hujumni avvalida Xuzo'liklardan 3 kishi qatl qilindi. Xuzo'liklar qo'llarida qurollari yo'q, hech narsa qilishga imkoniyati yo'q, Haram ichkarisiga qarab qochishdi. Endi Haramda ichiga kirib olgandan keyin ularga tegib bo'lmaydi. Chunki aytganmiz, avvalgi darslarda Haram hududida qon to'kishlik bu harom amal. Hatto islomdan avvalgi jahiliyat davrida ham Haram hududida qon to'kishlik ulkan gunoh hisoblangan, hatto jahil arablar uchun.
Huzoliklar harom hududiga qochib kelishdi. Banu Bakrilar esa orqasidan quvib borishdi. Shunda ayrim kishilar Navfal ibn Muaviya dayliga, "Ey Navfal, haromga kirib qoldik. Haromda qon to'kishlikdan Allohdan qo'rq, ilohingdan qo'rq" deyishdi. "Endi haromda turibmiz, qon to'kib bo'lmaydi" deganda Navfal ibn Muaviya bir hadis so'zini aytdi. "Bugun hech qanday iloh yo'q. La ilaha lakumul yawm. Bugun hech qanday iloh yo'q. Qasamki, sizlar haromda o'g'irlik qilasizlaru, qasosingizni olmaysizlar" dedi. Uni bu gapidan Banu Bakrliklar yana Huzoliklarni quvishda davom etishdi. Endi harom hududiga ketyapti bu mushkula. Huzoliklar qayerga boradi? Makkaga qarab qochishdi. Makka-i Mukarramani ichida Huzoy qabilasining sayyidlaridan bo'lgan Budayl ibn Varqoni ularni qabila boshini. Ularni qabiladoshini yuboradi. O'zi Huzoy qabiladan Budayl Makkaga yuboradi. Qachon Makkaga kelsa, shu uyda turar edi, ishini bitirib qaytib chiqib ketar edi. Ular Budayl ibn Varqoni uyiga kelishdi. Tun bo'lganligi uchun eshik yopiq va mana shu joyda Banu Bakrliklar va Quraysh yetib kelib, Huzoylarni qatl qilishda davom etishdi. 20 ta huzolik qatl qilindi. Budayl ibn Varqoniga oldida. Tong yorisha boshladi. Mana shu qatlda Budayl ibn Varqoni eshigining oldidagi qatlda Ikrimat ibn Abi Jahl, Safvon Umayyalar ham Banu Bakrga yordam berishdi. Huzoliklar o'zlarini himoya qilmoqchi bo'ldi, lekin butun boshli qo'shin ularga hujum qilib turganda ular nima qila oladi? Tong yorisha boshladi. Shunda Qurayshliklar, "Agar yorug' tushadigan bo'lsa, bizni ham qatnashganligimiz fosh bo'lib qoladi" deb qo'rqishdi-da, tarqab ketishdi. Shunday qilib, sulh borligiga qaramasdan, harom hududida, haromning ichida, Rasulullohning himoyasida, Rasulullohning xilfida bo'lgan huzolik kishilardan 23 ta odam xiyonatkorona qatl qilindi. Bu ochiqdan ochiq Hudaybiya sulhini buzilishi edi. Tong yorishdi, huzoliklar yig'ilishdi. Nima qilamiz? Nima ish qilamiz? Birinchi ish Rasulullohga xabar yetkazishlik kerak. Undan keyin boshqa ishimizni o'ylaymiz. Ular yig'ilishib Amr ibn Salim roziyallohu anhu, bu kishi shoir edi. "Sen tezda Madinaga bor, Rasulullohga bo'lgan ishda xabarni bermish." Amr ibn Salim shoshildi. Chunki bu xiyonatni Rasulullohga tezroq yetkazishlik kerak. Hatto yo'lda dam olgani ham to'xtamadi. Kecha kunda tinmasdan yurdi, Madinaga munavvar yetib bordi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam masjidda o'tirarkan bo'lib o'tgan ishni hammasini bu kishi shoir edi, she'r qilib o'qib berdi. Mashhur baytlar: "Ya Rob, inni nashidun Muhammada xilfu abina va abihi atlada. Qad kuntum guldan va kunna valida. Summa taslamna falam nanzi' yada. Inna Quraysha ahlafuka al-maw'ida wa naqadu mithaqaka al-mu'akkada. Fansur hadaka Allah nasran a'tada wa du'u 'ibadallah ya'tu madada. Fihim Rasulullah qad tajarrada fi faylaqin kal-bahri yajri mazbada muzbida. Hum bayyatuna bil-watiri hujjada va qataluna ruk'an va sujjada", ya'ni vatir degan joyda turganimizda, rukuda sajda turgan paytimizda tunda bizga ular hujum qilib bizni qatl qildi. "Va ja'aluni fi kadain usada va za'amu an lastu adu ahada va hum azallu va aqallu adada". Payg'ambarimiz Amr ibn Salimni o'qigan baytlaridan bo'lgan ishni hammasini tushundi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'rnidan turdida: "Nusirta ya Amr ibn Salim, nusirta ya Amr ibn Salim." Shunday deb turib, jahlining chiqqanligidan, g'azabining qattiqligidan qo'li bilan soniga urishni boshladi. Ya'ni qanday qilib meni xulofolarimga xiyonat qilishadi, yana haromda ichida. "Nusirta ya Amr ibn Salim", ya'ni yordam berildingiz dedi. "Albatta yordam beraman" dedi. Bu vaqtda Huzoa qabilasi yig'ilib Budayl ibn Varqon boshchiligidagi bir jamoani Madinaga yuborishdi. Bu keyingi kelayotgan kishilar Amr ibn Salimdan 3 kundan keyin kelishdi-da, xabarni bular ham aytishdi. Madinaga xabar yetdi.
Kureyş bundan haberi yok. Ular davrunlarla cemlenişti, maslahat kılıştı. Endi nima qilamiz? Agar bu xabar Muhammad yetadigan bo'lsa, biz ustimizga qo'shinlar kelishi aniq. Nima qilamiz? Qurayshning ichida Abdulloh ibn Sa'd ibn Abi Sa'd ismli kishi ham bor. Bu kishi musulmon bo'lgan edi. Madinada bo'lgan edi. O'qishni, yozishni bilganligi sababli Rasulullohning yonida vahiyni yozib turgan kishilardan edi. Keyin murtad bo'lib Makkaga qaytib kelgan edi. Makkada yurarken gap tarqatar edi. Muhammad o'qishni ham yozishni ham bilmaydi. Men Qur'on oyatlarini yozayotganda men o'zgartirib yozib tashaganman deb gap tarqatar edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, yolg'on gapirdi dedi. Allohga qasam, u hech narsani yozgan, lekin hech narsani o'zgartirgan emas. Dorunnavada bo'layotgan bu Qurayshning yig'inida Abdulloh ibn Sa'd o'rnidan turib aytdiki, men dedi Muhammadni tabiatini hammalardan yaxshiroq bilaman. Chunki men Madinada u bilan birga yashaganman. Muhammad sizlarga 3 narsani taklif qilmasdan avval sizlar bilan jang qilmaydi dedi. Ishingizni ko'ringlar. Quraysh qanaqa taklif bo'lishi mumkin? Birinchisi, Xuzodan o'lgan 23 ta kishini diyasini to'lab beringlar dedi. Insof, qatl qildinglar, endi to'lab beringlar. Agar diyasini to'lab bersanglar, Xuzo shunga ko'nsa, shu bilan mushkila hal bo'ladi. Qurayshlar aytishdi, agar Xuzo qabilasi bizi hamma molimizni olsa ham rozi bo'lishmaydi dedi. Undan tashqari molimizni berib qo'ysak, bizda nima qoladi? Yo'q, bu diyani bermaymiz. Ikkinchi taklif nima bo'lishi mumkin? Ikkinchi taklif dedi Sa'd ibn Abi Sa'd. Banu Bakr bilan Muhammadni xoli qo'yib qo'yinglar, aralashmanglar dedi. Banu Bakr xiyonat qildimi? Quzolilarni qatl qildimi? Endi sizlar aytinglar. Ey Muhammad, biz uni xiyonatidan pokmiz, biz bu xiyonatdan biz o'zimizdan rozi emasmiz, biz aralashmaymiz deb Banu Bakrni xilifalardan chiqaringlar dedi. Bu ham insof. Quraysh aytdi, agar biz o'zimizni xulofolarimizni, do'stlarimizni topshirib qo'yadigan bo'lsak, hech kim biz bilan do'stlashmay qo'yadi. Keyingi taklif nima bo'ladi? Keyingi taklif endi qilich bo'ladi. Agar diya to'lashni xolamasanglar, Banu Bakrni Muhammadga topshirib qo'yishni xolamasanglar, demak Muhammad sizlar bilan urush qilishi aniq dedi. Mana shu 2 yilda islom quvvatga kirgan edi. Qurayshning qo'rqishiga sabab bor edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning quvvati haqiqatan ziyoda bo'lgan edi. Abu Sufyon aytdi. Menda bitta taklif bor. Menda taklif bor. Taklifim shuki, Madinaga boraylik. Kelishuvni yangilaylik. Sulh muddatini cho'zib qo'yaylik. Agar shunday qilsak, Muhammadga bu xabar yetmasidan avval sulhni yangilab olsak, bu xiyonat sulhni yangilashdan avval bo'lgan bo'ladi. Muhammad bir ish qilishlikka haqqi yoki imkoni bo'lmaydi. Shunaliga, agar bor tur sulhni kelishib olsak, bu ish sulhni yangilashdan avval bo'lgan bo'ladi, Muhammad hech narsa qilishga haqqi bo'lmaydi dedi. Quraysh uni fikrini ma'qul ko'rdi. Bu ishni tezroq amalga oshirish kerak, chunki xabar yetib bormagan bo'lsin avval. Huzoliklar Madinaga xabar yetkazmasdan turib yetkazishlik kerak bu ishda. Abu Sufyon, sen Madinaga qarab jo'nab ketdi. Abu Sufyon zudlik bilan Madinaga munavvariga qarab yo'lga chiqdi. Abu Sufyon Madinaga yetib borgunga qadar Amr ibn Salam xabar yetkazgan, orqasidan Buday ibn Marqo bir to'p odam bilan borib yetkazgan, endi Buday ibn Marqo qaytib kelyapti u. Madinadan qaytib kelarkan Buday ibn Marqo o'zini hamrohlariga aytdiki, tarqalinglar dedi. Hammamiz Madina tomonidan yig'ilib kelayotgan bo'lsak, Quraysh musulmonlar xabar topdi bundan deb o'ylashmasin. Tarqalinglar dedi-da, tarqatib yubordi. Faqat ozgina odam bilan Madina bilan Makka o'rtasidagi yo'ldan qaytib kelardi. Yo'lda Abu Sufyon yo'liqishdi. Abu Sufyon bular Madinadan kelyaptimikin bilishlik uchun Buday ibn Marqoga, "Ey Buday", dedi Abu Sufyon. "Yasribni nima ish qildinglar?" dedi. Buday ibn Marqo, biz Madinadan kelayotganimiz yo'q dedi. Abu Sufyon, Madinani xurmolaridan bormi oldinglar dedi. Yo'q, biz Madinaga borganimiz yo'q, bizda xurmo yo'q dedi-da, Abu Sufyonni qoldirib ketishdi. Abu Sufyon daholardan bu ketmadi.
Budayl ibn Varqa'ni hamrohlari mingan tuyalardan tushgan tezeydi bora tutib ko'rdi. Tezeydi tutdi, ichidan xurmo donalari chiqdi. Xurmosini ko'pligidan faqatgina Madina ahli tuyalarga xurmo berishardi. Demek bular Madinada bo'lgan, xurmolardan olib tuyasiga yegizgan, demek Muhammadga xabar yetibdi degan xulosaga keldi. So'ngra Madinaga kirib borarkan, kimni oldiga kirishligini o'yladi. Kim unga yaqin? Agar avvalgi darslar esimizda bo'lsa, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Amr ibn Umayya Zumriyni Habashistonga Ummu Habiba Romla binti Abu Sufyonga sovchi qilib jo'natgan edi. Abu Sufyonning qizi Ummu Habiba Romla payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ayollaridan edi, ummahatul mu'mininlardan, Abu Sufyonning qizi. Birinchi bo'lib qizining uyiga bormoqchi bo'ldi. Hamda bordi, qizi kutib oldi. Qizini xonasiga kelib o'tirmoqchi bo'lganida yerda bir eskigina bir ko'rpacha turardi. Abu Sufyon shu ko'rpachaga o'tirmoqchi bo'lganida shoshib oltaydan mana shu ko'rpachani topib oldi. Otasini taydan ko'rpachani topib oldi eski. Abu Sufyon hayron bo'lib, qizim dedi. Bu to'shak, ya'ni bu ko'rpa menga loyiq emasligi uchun topib oldingizmi? Yoki men bu ko'rpachaga loyiq emasligim uchun topib oldingizmi? Ya'ni men Qorashning sayyidi Abu Sufyon bunday bir eski ko'rpachaga o'tirishlikka bir munosib bas deb qo'ydingizmi? Yoki bu ko'rpacha shunday qadrlimiki, mendan topib oldingizmi dedi. Ummu Habiba onamiz, "Ey ota," dedi. "Bu Rasulullohning ko'rpachasi. Siz mushrik najassiz." dedi. Ya'ni bu zotlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning tarbiyasini olgan kishilar edi. Rasulullohga bo'lgan muhabbati shunday qattiq edi. Otasi kim u? Rasululloh kim? Farqiga borishardi. Ular iymon, e'tiqodini hamma narsadan ustun qo'yishgan edi. Ya'ni sen mushrik najassan, bu to'shak Rasulullohniki, o'tirishga haqqing yo'q deb topib oldi. Qizidan bir naf chiqmasligini bilgandan keyin Abu Sufyon payg'ambarimiz oldiga bordi. Uni g'ami katta, Abu Sufyonning tashvishi katta. Chunki agar hozir shu sulhni uzaytira olmasa, payg'ambarimiz qo'shin bilan boradi, Qurayshda halok bo'lishi aniq. Bir paytlar musulmonlar ustidan zulm qilgan, musulmonlarning mol-mulkini tortgan, yurtidan haydab chiqargan Abu Sufyon endi musulmonlardan o'zi sulh talab qilib, o'zi xor bo'lib bordi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga qarab ketib borar ekan, hali u kirmasidan turib payg'ambarimiz o'zi bilan o'tirgan sahobalarga go'yo hozir Abu Sufyon oldingizga kelib sulhni yangilab, muddatni uzartirmoqchi bo'lgandek bo'ladi dedi. Hozir shunday bo'ladi deb hali gapini tugatmasdan turib Abu Sufyon keldi. Shunda Abu Sufyon keldi. So'ngra Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Ya'ni Abu Sufyonni shunday qilishdan boshqa chorasi yo'q. Chunki diya to'lashni xolamaydi, o'zini xulofolarni taqdirishni xolamaydi, urushni ham xolamaydi. Endi bundan boshqa chorasi yo'q, sulhni yangilagani kelishli kerak. Abu Sufyon keldi. Payg'ambarimiz: "Ey Abu Sufyon, nimaga kelding?" Abu Sufyon: "Ey Muhammad, oramizdagi bu sulhni yaxshi narsa ekanini ko'rdik. Karvonlarimiz ravon yuribdi, tijoratlarimiz o'tyapti, ishimiz tinchib qoldi. Mana shu sulhni yaxshiligini ko'rib, shu sulhni muddatini uzaytirmoqchi bo'ldik," dedi. Payg'ambarimiz: "Nima, bir ish qildinglar?" Payg'ambarimiz xabar topganligini bildirmayapti. Abu Sufyon: "Yo'q, hech narsa qilmadik. Faqat sulhni yangilab qo'ymoqchimiz xolos." Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam: "Biz sulhda turibmiz. Ahdga vafo qilamiz. Xiyonat qilmaymiz." Ya'ni u xiyonatni sizlar qildinglar. Abu Sufyon Rasululloh bilan gaplashdik befoydaligini tushundi. Kim oldiga boradi? Agar musulmonlarning ichida biroqa bir hurmatli kishini jivoriga, himoyasiga ega bo'lsa, ishi oson bitadi. Abu Bakr oldiga bordi. "Ey Abu Bakr, sen Muhammadning do'stisan.
Unga eng yaqin kishisan. Sulhni yangilab, muddatni uzaytirib ber. Odamlarni jivoringga ol. Jivor degan himoya degan. Eslasanglar, payg'ambarimiz Toifdan Makkaga kirishlikka xavotir bilan turganida Mut'im ibn Adiyning jivorida kirgan edi. U mening jivorimda, himoyamda deganida shu kishini hurmat bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga mushirlar tegmadi. Jivor degani himoya. Abu Bakr, jivoringga ol dedi. Sen uchun butun asrning sharafi bo'ladi. Abu Bakr aytdi, biz sulhda turibmiz. Undan tashqari bu ishda hech kim Rasulullohdan so'ramas, ya'ni Rasulullohdan tashqari hech kim bir ish qilmaydi. Ya'ni Rasululloh tilay turganda hech kim bu ishga qo'l urmaydi dedi. Abu Bakrdan foyda chiqmadi. Yana o'yladi, kim oldiga boradi? Umar ibn Xattob oldiga bordi. Ey Umar, odamlar orasini isloh qil. Jivoringga ol odamlarni. Senga aqlning sharafi bo'ladi dedi. Umar ibn Xattob nima deb javob berdi? Men himoyamga olamanmi sizlarni dedi. Men jivorimga olamanmi dedi. Vallohi, agar sizlarga qarshi jang qiladigan bir dona chumolini topsam, shuni yonida turib sizlarga qarshi jang qilaman. Yani mendan so'rayapsan himoyamni. Hali odam emas, qo'shin emas, bir dona chumoli sizlarga qarshi jang qilmoqchi bo'lganligini bilsam, men albatta uni yonida turib sizlarga qarshi jang qilaman dedi. Abu Sufyon, jazakallohu sharron, sendan yordam so'rasam, shunday muomala qilasan. Qarindosh urug'chilikda uni qo'ymading dedi. So'ngra Ali roziyallohu anhu oldiga bordi. Ali roziyallohu anhu oldida Fatima onamiz va o'g'li Hasan bor. Hasan roziyallohu anhu kichkina bor. Ey Ali dedi. Sen bizga yaqin odamsan. Muhammadga gapir. Odamlarni orasini isloq qil. Jivoringga ol bizni dedi. Ali roziyallohu anhu bu narsani gapirishlikka Rasululloh hech kim jur'at qilmaydi dedi. Abu Sufyon tushkunlikka tushib qoldi. Hech kim yordam berish xolamayapti. Fatima roziyallohu anhu qarab, "Ey Fatima, sen Muhammad qizisan, odamlarni isloq qila olasanmi?" dedi. Ayol kishidan himoya so'rayapti. Fatima onamiz, "Men ayol kishiman." Unday bo'lsa o'g'lingga buyur, o'g'lingga, Hasanga. U odamlarni himoyasiga olsin dedi. Yosh bolani ham himoyasiga rozi. Ya'ni holati tangligini shundan bilsagan bo'ladiki, yosh bolani bo'lsa ham himoyasini kasb qilib ketishni xohlayapti. Fatima onamiz u hali yoshdir. Ya'ni buni ishga kichkina. Undan tashqari Rasulullohga qarshi hech kim senga himoya bermaydi. Abu Sufyon nima qiladi? Usmon ibn Affon oldiga boradi. Usmonga borib, "Ey Usmon," dedi. "Sen bizdansan," dedi. Ya'ni Abu Sufyon ham Usmon ibn Affon ham Banu Umayyadan. Bitti urug'da. Odamlarni himoyangga ol, jivoringga ol. Usmon roziyallohu anhu, "Meni jivorim Rasulullohning jivori bilan birga" dedi. Hech kim yordam bermadi. Abu Sufyondek daho odam nima qilishni bilmayapti. Yana Alini oldiga keldi-da roziyallohu anhu, "Ey Ali," dedi, "maslahat ber, nima qilay?" dedi. Endi Ali roziyallohu anhu gapini qildi. "Bilmadim. Biron bir maslahat yo'q. Faqat bitta taklif bor. Bir taklif bor. Sen Makkani sayyidisan. Arablarning ulug'laridansan. Sen o'zing turib odamlarni hammasini jivoringga ol," dedi. Abu Sufyon, "Foyda qilarmikin shu narsa?" dedi Ali. "Yo'q. Foyda qilmaydi, lekin shundan boshqa chora yo'q," dedi. Abu Sufyon masjidga bordi. Shuni bo'lsa ham qilib ko'rishni kerak. Payg'ambarimiz sahobalar bilan o'tirarkan, Abu Sufyon hammaga eshittirib turib, "Men Abu Sufyonman. Men Makkaning sayyidiman. Odamlarni jivorimga oldim." deb turib, payg'ambarimiz tomonga qarab turib, "Biron kishi meni bu so'zimni qabul qilmaydi deb o'ylamayman," dedi. Endi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hozir sukut qilsa, "Ha, biz seni himoyangni, jivoringni tan oldik" degani bo'ladi. Payg'ambarimiz unday demadi. Umuman boshqa so'z, bir ajib javob berdi payg'ambarimiz. "Ey Abu Sufyon, bu so'zni sen aytding." Bo'ldi. Tushunarlimi? Uni biz aytganimiz yo'q. Buni sen aytding dedi. Shu bilan javob aytilmaydi. Abu Sufyon hech narsa qila olmadi. Qaytib ketdi.
Yani katılıyoruz. Eğer Peygamberimiz inlemezse kabul bulacağım bulardı. Kabul kılmadı, yandırmadı. Kabul kıldı, yandırmadı. Bu sözü sen açtın. Kureyş olaya kaçıp geldi bu Sofyan. Kıgen hareketlerini, yürüyenlerini ayeti belgeni de Kureyşliler Ali'yi seni oynatıştı dedi işte. Ali'yi takifi bulan seni oynatıştı. Sen de kılıp senin uladığı düşmanı bulsan seni hımayeni ulan tanırsın dedi. Endi Kureyş'ni Medine'den nime haber buluştuğunu kütüşten başka çoğrası konadı. Fakat endi kütüştürdü nime buluştuğunu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe radıyallahu anh'a safarga kereli nesalarını, cenge kereli nesalarını tayyarlaştığı büyürüdü. Hem de Ayşe anamızda kayakka buluştuğunu bildirgenedir. Abu Bakr Sıddık kirgeni de Ayşe anamızın yüge kızı Resulullah'ki safarga tergeli görüyor. Sizge bu narsanı Resulullah büyüdü mü? Hala Peygamberimiz hiç kimge cenge baramızda etmegenler. Fakat Ayşe anamız haberi var. Ha dedi. Kayakka varmakçı. Ayşe anamızge Peygamberimiz Mekke'ge varmakçı ekeneğini bildirip hiç kimge etmeyin de geldi. Şimdi özünü otası soru yaptı. Resulullah'ın en yakın sahabası Abu Bakr Sıddık Resulullah bu sizge sır buraya etmeyin degen yapını kızıdan soru yaptı. İnlemedi. Abu Bakr ihtimal Rum'a varmakçıdır. Çünkü hala Nurtan işin nihayesi yetkeni yok. Ayşe anamız sükut kıldı. Havasın'a varmakçı mı kim? Ayşe anamız sükut kıldı. Ya Kureyş üstü'ye varmakçı mı? Ayşe anamız cevap vermez. Bu salih hayaldan örgeneydik. Sır üçler duruşluydu. Şüphet Resulullah gelip geldi. Şimdi Abu Bakr, ya Resulullah cenge taylamıyorsun. Ha? Bizden taylamıyorsun. Ha? Ya Resulullah Rum'a varmakçı mısın? Resulullah yok dedi. İhtimal havazını kastı kendirsiniz. Resulullah yok dedi. Abu Bakr, ya Resulullah Kureyş üstü'ye varmakçı mısın? Ha dedi. Ya Resulullah, ahir ortamızda suluh var oldu. Peygamberimiz dediler, ya Abu Bakr, ular suluhunu bozuştu dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kibar sahabalarına tayyarlanışlıkla buyurdu ve ayrı yakın bulunan sahabalarına yine kayakka bormak şeklini bildirdi. Umumi surette kayakka barışını aitmedi. Medine'ye, ahlige, Medine ahlige cenge tayyarlanıyorlar da buyurdu, lakin kayakka barışı yine fakat yine özünü atrafındaki az gene sahabaları geldi. Adamlar Medine'ye toplanmıştı başlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine taşkarısı da İslam geçirgen kabilelerine hem bana şu cengde iştira geçirdikçe çakırıp adam yuvarlanırdı. Medine'ye adamlar okup gelişti başlar. Medine taşkarısı ki çadır tükildi. Bana şu cahada Mekke fatkıya kitabıyan koşun camlarına başlar. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'den çıkıp getirdiğin ve Medine'ye kiradığın asası yollarına sokçularını koydu. Onlara verilen bir ruhsun diye buldu ki Medine'ye kirişlikçe ruhsat veriyorlar, Medine'den çıkışlikçe ruhsat vermiyorlar. Yani bu bulan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insani sebeplerde kayın koyup durup arkasından duvakı geldi. Parvatgar Kureyş'te gözünü kör kıydı. Örgeneyle yine sebep tıkıttırıp tavakkal kılıçlıydı. Tavakkal kılıçlık sebepte tak kılıçlıydı genemez. İnsanlık koludan gelirken hemen sebep tıktırıp kendini dua okuyan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bizde sebep tıkmıyız, mehnet tıkmıyız, Allah'ın sıkıntı kendini kıl, kalbinden üst, işlerimde bereket ver dedi. Lakin hareket kılıçlıkça Allah verirse bu arada oturuyorlar. Sahabalar hayakka barışlarını bilmezsen ekseriyeti Sa'd ibn-i Malik radıyallahu anh'ını Peygamberimiz aleyhi yöneltti. Bu kişi şair. Sa'd ibn-i Malik gelip Peygamberimiz'e orada şiir okudu. Şiirinin esnası da kayakka barmakçılığını soradı. Peygamberimiz ona niyetini düşünüp külüp koydu. Lakin cevap vermedi. Sahabalar haliyem kayakka barışlarını bildi. Medine'nin etrafı da, yani Medine'ye geçen koşunun adadı 7000 kişi oldu. Müslümanlar için bu vakitteki en kese canlanış. 7000 kişi canlanır. Şu vakit geçilir, Gatafan Sayyidi Uyayna İbn-i Hisn. Onge İslam'ın işi közüge zahir oldu.
Endi yana İslomini cho'zib yuraversa qabul qilishdi. İslom cho'zib qabul qilyorsa, o'ljalardan qolib ketishligini tushundida, kelib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam İslomni qabul qilganligini, G'atafon ham musulmon bo'lishligini xush xabarlamadi. Payg'ambarimiz juda xursand bo'ldi bundan. Chunki G'atafonda 10 ming askari bor edi. Arablarning ichidagi kuchli qabilalardan edi. Rasululloh xursand bo'ldi. Ozgina vaqt o'tdi. Banu Tamim qabilasidan elchilar keldi. Ularning boshlig'i Aqro ibn Habis edi. Ular ham islomni qabul qilganligini bildirishdi. Mana ko'ringlar, tinchlik bo'lganida butun qabilalar kelib islomni qabul qilyapti. Bu kishilar o'zini qavmini sayyidlar, ular qo'shni olib kelishgani yo'q, faqat qabilaning islomni qabul qilganligini e'lon qilib kelgan edi. Musulmonlar jangga tayyorlanib turarkanlar bir hodisa yuz berdi. Xotib ibn Abi Balta roziyallohu anhu. Bu kishi Badrda qatnashgan kishilardan edi. Ahli Badrlardan edi. Bu kishi mana shu sahoba bir ayolni topib, unga maktub yozib, Qurayshga yetkazib berdi. Maktubda musulmonlar, ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qo'shin tayyorlab, sizlarning ustingizlarga bormoqchi degan ma'no bor edi. Xotib ibn Abi Balta qayoqqa ketayotganligini payg'ambarimizdan bilgan sahobalardan edi. Harbiy askariy xiyonat. Ochiq xiyonat. Bu ayol haqiqatdan soqchilar turgan yo'lga yurmasdan bir notanish boshqa yo'llar bilan yurib, haqiqatdan soqchilardan o'tib ketishlikka muvaffaq bo'ldi. Yo'lda ketib bordi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahoba xiyonat qilyapti. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga Alloh taolo vahiy orqali bildirdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ikki sahobasini chaqirdi. Zubayr ibn al-Avvom va Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhum. Boringlar, falon yo'lga yuringlar, falon joyda bir ayolni topasizlar, u bilan maktub bor dedi. Ayolni tutinglar, maktubni olib kelinglar. Bu ikki sahoba kamonni o'qidek tezlik bilan Rasululloh aytgan tomonga yubordi. Haqiqatan notanish bo'lgan bir yo'lda yurishdi. Rasululloh aytgan joydan bu ayolni tutishdi. Ayolni tutib, senda maktub bor, Qurayshga yuborilgan. Qurayshga yuborilgan senda maktub bor, uni chiqardi. Ayol, menda maktub yo'q. Senda maktub bor, chiqar tashqariga. Ayol inkor qildi. Shunda Ali roziyallohu anhu ma kutiba Rasululloh va ma kutibna. Ya'ni Jibril payg'ambarimizga yolg'on xabar kelgani yo'q. Biz ham yolg'on xabar eshitmadik. Senda maktub bor, chiqar, aks holda yechintirib taftish qilamiz deydi. Ayol o'g'irlib turlarim deb qilsa dedi. O'g'irlib turishdi. Ikki sahoba hijobini yechib, sochini orasidan ana shu Xotib ibn Abi Balta yozib bergan maktubni chiqarib berdi. Maktub payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga olib kelindi. Xotibni chaqirib payg'ambarimiz maktubni ko'rsatib, "Nima bu, ya Xotib? Nima bu?" Xotib ibn Abi Balta aytdi, "Ya Rasululloh, bir kun ham sizni rasul ekanligingiz haqida shubha qilgan emasman. Men munofiq bo'lgan emasman, Allohga qasam. Lekin hammalarda Makkada qarindoshlaringiz bor. Qolgan oilalarni, farzandlaringizni himoya qiladigan erkak qarindoshlaringiz bor. Men Makkada oilam qolgan. Oilamni himoya qiladigan biror bir erkak qarindoshim yo'q. Endi shu ish qilsam, Qurayshga ozgina fazl ko'rsatsam, Quraysh meni oilamga ozgina bir yumshoqlik qilib himoyasiga olarmikan degan maqsadda yubordi. Men munofiq bo'lganim yo'q. Ya'ni Rasulullohning sirini sotib qo'yishlik bilan musulmonlar bilan Quraysh o'rtasida jang bo'ladi. Musulmonlarning qoni oqadi. Endi o'zingni oilangni musulmonlarning qoni hisobidan himoya qilasan. Shunda Umar ibn Xattob roziyallohu anhu qilichini ko'tardi-da, "Ya Rasululloh, ruxsat bering, uni bo'yniga uzib tashlay. Albatta u munofiq bo'libdi." dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, "Ey Umar, uni xoli qo'ying." dedi. Axir Alloh taolo Ahli Badr haqida "If'alu ma shi'atum fa inni qad ghafartu lakum" degan. Ya'ni Badrda 314 ta sahoba qatnashdi. Ulardan tirik qolganlarga Alloh taolo endi xohlagan ishingizni qilinglar. Sizlarda hamma gunohlarni kechirdim degan. U Ahli Badrdan, uni fazlini unutmaslik kerak edi.
Ha, Hatib ibn Abi Baltani qilgan xiyonati faqat o'lim bilan jazolanadi. Lekin ahli Badrdan bo'lganligi, islomga xizmat ko'rsatib bo'lganligi u kishini o'limdan saqlab qoldi. Mana shu o'rinda ozgina bir mulohaza qilib o'tish kerak bo'ladi. Agar ahli fazldan, olimlardan, ummatga xizmat qilgan yoshi ulug' insonlardan, fazl egalaridan biron bir xato sodir bo'ladigan bo'lsa, ularga qilinadigan muomala oddiy odamlarga qilgan muomaladaqa bo'lish kerak emas. Buni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu ishda siz bilan bizga ta'lim berdi. Dinga xizmat qilgan, ummatga foydasi tekkan, ilmli bo'lgan odamlardan biror xato sodir bo'lsa, avvalgi qilgan xizmatlarini, fazlini unutmaslik kerakligini payg'ambarimiz mana shu ishda siz bilan bizga ta'lim beryapti. Bir domla bir so'zda xato qildi, bir fatvoda adashdi. Bitta qilgan xatosi bilan tillarimizga erk beramizda avvalgi qilgan hamma xizmatlarga ko'zimiz yumib turib faqat yomonini gapiramiz. Agar ana shu adashgan domlani, agar adashgan bo'lsa, qilgan shu xatosi bilan qilgan xizmatini taroziga qo'yilsa, qaysi tomonga og'ir keladi? Shuning uchun u fazl egalarini malomat qilishlikka, ularda ayblar, ularda nomusiga sal-sal tegizishlikdan ehtiyot bo'laylik akalar. Chunki ularning yoshiga yetamizmi? Ular qilgan ishni bir yarmini qila olamizmi? Tilimizni tiyaylik. Chunki hech qaysi bizning zamonimizdagi fazl egalarining qilgan xatosi Hatib ibn Abi Baltani qilgan xiyonati bilan taqqoslanmaydi. Bir birodaringizdan xato o'tsa, sizni xafa qiladigan. Uni kechirib qo'yishlikka 100 ta sabab isteng. Ana deb o'qigandim, mana deb o'qigandim shu. 100 ta sabab topolmasangiz, 101-inchi sabab toping deyiladi. Ya'ni birodaringizni avf qilishlikka albatta yo'l toping. Mana shunday ahli Badrdan bo'lgan, fazl egasi bo'lgan Hatib ibn Abi Baltani shunday bir katta xiyonati bo'lsa ham, fazli bor bo'lganligi uchun avf qildi. Demak, fazl egalariga, ahli ilmlarga, ustozlarga, yoshi ulug' xalqiga xizmati singan odamlarga qilinadigan muomala hammaga qilmaydigan muomala bo'lmaydi. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.